Barchaga assalomu alaykum. Do'stlar, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, kunlar ham qiziq qoldi. Boshladik ishlari. Заказ lar bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Термотроитель larimiz ham yana chiqarib boshladik, xudo xohlasa. Термотроитель larimiz 1 metr kvadrati 120 ming so'm, do'stlar. Kafelnikilarga yopishtiriladi. Shunda yana подвесы bo'ladi buning. Ikki dona quloqchini va yana подвесы devorga qistirilib ketilaveradi, yana ishadi. Qatirilib, kafelnikilar urib devor to'g'irlanadi. Bir urganda ham fasadimiz bitadi, ham suvoq shart emas. Bu somonlarga mana chaga sovurib yurmaysiz. Bir urganda shunday bitadi. Xohlasangiz gipki klinkerimiz bor yana. Yarim kvadrat yopishadi bir yopishganda. Quyma variant bo'ladi bu, 2 слой. Shopam izida oladi. Har xil ranglarda bor bulardan. Bu yoqda gipki kameramiz bor. Bular штучный yopishadi bular. Xohlagan razmerda kesib beramiz. Har birisi dona-dona bo'lib yopishadi buni. Mana ham har xil svetda chiqarib beraveramiz. Gipki kameramiz 60 ming so'm kvadrat. Kilayi bilan devorga yopishadigan kilayini ham beramiz. Har xil ranglari bor, chiqarib beraveramiz. Kimga necha svet kerak bo'lsa. Bu yoqda yana gipki klinkerlar, 2 sloyli quyma variantlar. Ularning ham har xil ko'rinishi, har xil naqshli, karush katta, karush kichkina, karush. Xohlagan ranglarda uni ham chiqarib beraveramiz. Заказ lar bo'lsa bemalol aytaveringlar. Chiqarib beraveramiz.